Hozir Bunyodkor shoh ko'chasidamiz. Mazkur ko'chada harakatlanish uchun bir yo'nalishda 3ta tasma mavjud. Qoidalarga ko'ra yuk transport vositalarining haydovchilari qatnov qismining o'ng tomonini egallab harakatlanish kerak. Agarda chapga burilmoqchi yoki qayrilib olmoqchi bo'lsa, aynan 3ta tasma bor yo'lda chap tomondagi chetki tasmani egallashi mumkin. Oldimizdagi yuk transport vositasi harakatlanib kelyapti, chap tomondagi chetki tasmani egallab. Oldinda chapga burilish bor. Agarda ushbu yuk transport vositasining haydovchisi chapga burilmasa yoki qayrilib olmasdan harakati to'g'riga davom ettirsa, qatnov qismini chap tomonga egallab, bu qoidabuzarlik hisoblanadi. Ushbu haydovchini to'xtatib, profilaktik ishlarni amalga oshiramiz. Agarda to'g'riga harakat davom etsalar. Yuk avtomobil haydovchisi chapga burilish maqsadida ogohlantiruvchi ishoramni yoqtirdilar. Chapga burilishni amalga oshirmoqdalar. Demak, bu qoidalarga muvofiq va to'g'ri keladi.